To'roningdan qo'y, yig'la, soat 3 bo'lyapti, nahorga oshga ulgurmaymiz. O'zi 2da uxladi-ku, dada. Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi, bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Qizing turdimi? Ha, 2da salonga ketdi. 8da qaytadi. Yo'nba yo'q, 8gacha bo'yanar ekanmi? Qulog'imni sochim bilan bekitib yurganman-da, bugun to'yim, endi nima qilaman? Xavotir olmang, asalim. Man professional bo'lib ketganman. Qulog'ingizni super bilan yopishtirib qo'yamiz. Hamma shustiringlar choyxonachi bo'lib olgan. Aytdi, chollarga osh kirganda qoshiq kirmagan. Tezlash qo'y, yig'la. Ha, dadasi, chaqirdingizmi? Men senga necha marta aytganman, ukangni skladga qo'ymaylik deb. Erta bilan ichib olibdi. To'la bo'lsin. Rahmat, rahmat. Man qara, to'y puli uchdi endi. Anchaga tushdi, ana mebel bilan kiyim kechakka ancha ketib qoldi. 30 ta qog'oz ketdi. Voy, namuncha arzonroqqa bitirsa bo'lardi-yu. Qanaqa qilib? Ha, mana mumkin degan ilova bor. Play Market yoki App Store'da скачать qilib olasan. Ha, bundanchi bilasanmi, katta скидка bo'lgan bo'lsa, hammasini ko'rsatadi. Hey, kiyim kechak deysanmi, mebel deysanmi, бытовой texnika deysanmi, katta nima mahsulotga скидка bo'lgan bo'lsa, hammasini ko'rsatadi, tushundingmi? To'yni ham arzonga bitardi. Qo'shnim bo'lib turib to'y kuni aytasanmi? Qo'yag'i? Sendaqa qo'shnim yo'q. Amin. Avullama. Borgan joyingda toshdek qol, qizim. Qo'shganing bilan qo'sha qariga. Nima bo'ldi? Super kley qo'yib yubordim.